Assalomu alaykum. Biz hozirda Chilonzor tumanidagi gullar do'konidamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, ajoyib gullar juda ham ko'p. Hammaning kayfiyatini ko'taruvchi gullar albatta. Biz hozir mana shu gul do'konining egalari bilan o'zlarining sevimli bo'lgan gullar haqida suhbatlashamiz. O'zbekistonda qancha atirgul turlari bor? Atirgul turlari 20 xil varianti bor. Chorniy mayga, chorniy prins, Gladiator, Red Nomi degan sortlari bor. Har xil variantda mana bu ko'rib turganingizdek, Galanskisi bor, Mesnitsa bor, Padgallan bor, Spray bor. Xohlagan anaqalardan bor. Mana ma'mularimizda bor. 2015-yil Toshkentga kirib kelgan Gallan bilan mana bu Galanski atirgulimiz chet elliki, u bilan chachishgan variantda. Ma'mulari bor mana bu hidliklari bor, yaxshi variantda, neobichniroq, mana bunaqa variantlari bor. Bularimizning nomi Gular Gulam Gir degan nomi ekan bularimiz. Mana Formula 1 degan nomi. Ani bor Neolin nomi bor. Ani bor Gladiator nomlari bor. Ko'pincha xaridorlar qanaqa gullarni so'rab kelishadi oldingizga? Ko'pincha bizga so'rab kelinadigan narsa Chorniy mayga, Chorniy prins eski sortlardan 2000-yil, 97-yillarda chiqqan qora turgul, Chorniy burgon degani bor, qop qorasi. Hozirgi variantda bizga so'rab kelinadigan variant Galanski atirgul chet elliki. Ya'ni o'sha kattaroq atirgul. Shunaqa? Katta, chiroyli. Ha, kallasi yirik, baylari ham tiniq-tiniq yirik-yirik gullar. Bular Galanski variantlarimiz. O 2000-yildan beri chiqib kelayotgan variantlar. Bularning bir 20 xil varianti bor bularning. Oq, roz, yo, atlas, yo, qora, xohlagan rangi bor bularniki. Javoblar uchun rahmat. Gulingiz nomi nima? Siklamen. Siklamen. Buni qanaqa parvarish qilinadi? Buni xajitlari, xo'p, baylari suvni yaxshi ko'radi, suv ichadi. Baylari dazhvorka qilib turish kerak i tarelkasidan tegidan suv ichadi. Ha, demak, tarelkani ichiga suv soladi i barikda o'ziga sepiladi. Ha, o'ziga sepiladi mana. Hozir suvlab qo'yganmiz. O'sha namgarchining yaxshi ko'radi, Gollandiyani guli bizga kirib keldi. Yengillik bizga. Shunaqa narsa. Buni uy sharoitida masalan qarasada, so'lib qolmaydimi tez? Yo, bu unaqa so'lib qolmaydi-yu, lekin salqin joylarni yaxshi ko'radi. Quyoshlanib ja unaqa yaxshi ko'rmaydi. Ranglarni yo'qotmaydi mana. Ranglari o'tiydi shunaqa. Buni quyoshda uzoqroq tutish kerak-ku. Ha, quyoshda qanaqa tutsa bo'ladi. 10 gacha quyosh tushib tursa, undan keyin shart emas. Kechki quyoshlarni yaxshi ko'radi. Bu gullarni kimlarga sovg'a qilsak bo'ladi? Xo'p, bu gullarni har xil endi bir xil ayollarga, bir xil endi ani jiyaniga, shunaqalarga olib ketish kerak. Bu gullaringizning nomi nima? Bular Kalanqo'y bular. Kalanqo'y, bu ham gallaniki kiribdi bizga. Juda chiroyli, spray roziga o'xshaydi, gullaydi bu ham. Buni qanaqa sug'orish turlari bo'ladi? Xo'p, buni mana bunaqa tegidan sug'oriladi bu ham. Bizda hozir mana karetada kirib keladi. Mana suv quysa o'zi sekin ham yo'qdan bu yerga. Bu gullaringizchi? Bular primula. Bular ham mana shu joydan keldi. Bu ham Gollandiyadan keldi. Bular ham juda chiroyli gul. To'xtamasdan ochiladi bular ham. Bularni ham shunaqa bariklardan tegidan sug'oriladi. Xo'p, buni tegidan mana bu gashuk o'zidan suv ichadi. Bu narsa namgarchilikni yaxshi ko'radi bu ham. Demak, ko'p suv ichadi. Bu gullaringizchi? Bular Murskoy shassiy deydi. Bu ham chiroyli gul mana. Bular to'xtamasdan gullaydi. Mana yangi butonlar beryapti, yangi stabilni beryapti. Mana telarni kasallari yo'q. Chiroyli narsa. Nima sababdan bu bunaqa silliq? Bu endi mana shunaqa eski sutni chatishtirishganda, shunaqa chiqarishgan. Bular gallandi yani guli. A, demak, chatishtirish orqali shunaqa ko'rinishga keltirishgan, ha? Ha, shunaqa ko'r. Buni sal ko'kimtirroq turi bor. U boshqacha turi, lekin mana lekin ko'pchilik yaxshi ko'rib oladigan narsa bu. Ko'pchilik yaxshi ko'rib oladi. Javoblar uchun rahmat. To'g'ri. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Mana bu gullarning nomi nima? Bular astromeriya. Atirgul. Astromeriyamiz bular. Atirgul bilasizlar? Ha. Bu gullarimiz. Xrizantema. Mana bu gulchi. Liliya bu gulimiz. Asosan Gollandiyada yetishtiriladi. Gollandiyadan kelgan gullar. Ha. Gollandiya yoki O'zbekistonda yetishtirilganligini qayerdan bilsa bo'ladi? Uni o'zi farqidan bilinadi. Gollandiyadan kelgan gullar ko'proq yiriroq bo'ladi. O'zbekistonniki nisbatan yiriroq. I rangida ham baribir farqi bo'ladi. Hidlaridachi? Hidida ham bo'ladi. Hidida ham bo'ladi. Biz o'sha o'zimizning onamizga ham yoki kimgadir nimadir sovg'a qilmoqchi bo'lsak, qaysi birini maslahat qilasiz? Atirgul, oq atirgullar. Ochiq ro'z svetlani.
kızlarını kupra ayol kişiye, onun anakalığı alışadı, yaş ayolları ge, yaş kızları ge alışadı. Kupra katta yaşlı ayolları ge, o kadar gül. Dükkanlarımız ge basacı. Tuğulgen kumuna sebatı bile. Dükkanlarımız ge, ama siz böyle de, sözden. Bana tırptı bitirene de, şu. Yok kanını. Berse böyle de. Bu gullarımız astremeriye. Bitnomulan adı. Bu gullarımız maşı qatar deyisi Galandiyaniki, Galandiyaniki bunisi. Bunisi Uzbekistan'da çıkan. Uzumzaniki, mesni. Bunu uzumani farkıdan korum turup duran gidiyen farkı kıladı bunlar. Bunisi tokro, yarkiro, tokro, bunisi otro. Yarkı renglerde çıkarı bu miydi mi? Yo, bize de bunu yarki narsa çıkasam bu miydi. Çıkanı fakat bana maşı renkli çıkmadı xos. Eğer keyinchalik chiqmasa, lekin hozir faqat Gollandiyadan shu. Bularning rangini o'zgartirish uchun nimadir qo'shiladimi yoki o'shunaqa tabiiy bo'ladi? Rangdan foydalanishadi. Bu gullar nomi nima? Bu gullarning nomi atirgul. Bunisiniki, bunisi astramera deyiladi. Bular har xil rangdan iborat bo'ladi. Bir 12 xil rangi bor bularni, 13 xil rangi bor. Bularning qancha turlari bor? Bularning turlari juda ham ko'p. Endi xuddi shunga o'xshash gullar bor, endi maydaroq, faqat nomi boshqa bilan ataladi. Bu gullarning turish muddati 15 kun, 20 kun atrofida turadigan gullar bilan. Bu gul O'zbekistonga yetishtiriladimi yoki chet davlatdan olib kelinadimi? O'zbekistonda yetishtiriladigani ham bor, chet davlatdan keladigani ham bor. Endi harakat qilamiz chet davlatdan emas, o'zimizdan yetishtirib chiqarishga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gulning nomi adashmasam Aloy. Ha, bu Aloy lechebni oshqozonlarga dori tayyorlashadi. Bu 10 kunda bir marta suv ichadi. Ko'p suv ichadigan bo'lsa tegi erib ketadi. Keyin buni eng qiziqarli tarafi agarda 5 yillik, 10 yillik agarda bo'lsa bu yoshi katta bo'lsa effektini yaxshi beradi. Lechenalarga olishadi. Aloy o'simligi ham menimcha gullaydi, to'g'rimi? Bu aloy o'simligi gullamaydi. Faqat ha, yo'q, yo'q. Faqat lechenaga ana qilinadi. A menda ham aloy bor edi, lekin gullagan. Ha, yo'q. U aloy vera bo'lsa kerak. Bu lechemli aloy. Bu ham lechemli. Ma'minisi kasmichisi. Mana shunaqa edi. Ha, bu gullaydi bu. Bu ha, bu gullaydi. Bu chunki bir ayollar hali kasmichga ishlatadi, yuziga, chochiga ishlatadi. Bunu oshqozondagi yazbalarga ishlatiladi. Buni shunda olib turib yiladimi yoki nimadirlar qilinadi? Buni misrobkadan o'tkaziladi. Misrobkadan o'tkazganingizdan keyin unga asal qo'shiladi, toza asal. Lekin ozgina toza spirt aralashtirib dori tayyorlanadi. Lekin nahorga ertalab ichiladi. Ochqoringa. Ha, ochqoringa, nahorga ichiladi. Buni ayollar ishlatiladi. Kosmetikki ham yuzlarga ham chochlarga qilsa bo'ladi bularni. Demak, bu tur bilan pastdagi tur, demak, ikkovi bir xilmi? U qaychi, yo'di, yo'q. U bilan buni faqat sorti boshqa. Buniki boshqacha, uniki boshqacha. Demak, payvandlash orqali shunaqa tur ko'rinishga keltirilganmi? Bu payvandlanmas, payvand qilinmaydi buni. Faqat yonidan chiqqan shoxini olib ekiladi. Buni necha yildan keyin boshqa tuvakka o'tkazsa bo'ladi? Masalan, katta bo'ladi. Katta bo'lgandan keyin mana 1 yil o'tgandan keyin o'zi kattalashadi. Kattalashgandan keyin endigiga katta tuvakda 5 yil, 10 yil yashaydi. Buni necha kunda bir sug'orsak bo'ladi? Buni bir haftada bir marta sug'oriladi. Bir haftada bir marta. Quyoshlarga qo'yib bo'linadimi? Yo'q, quyoshga ham, salqinga ham bo'laveradi. Bu yozda chillasida suvga chidamsiz. Ay, masalan, hozirgi paytda to'p hali chilla kirguncha bu holatda turaveradi. Mana biz hozir ajoyib gul do'koni egalari bilan dildan suhbatlashdik. Ular o'zlarini sevgan gullari haqida bizga deyarli barcha ma'lumotlarni aytib o'tdilar.